Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar, siz yana har doimgidek Sardorbek UZ kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 26-qism qishloq xo'jaligi texnikalari va traktorlarining narx-navolarini siz bilan birgalikda ko'ramiz. Albatta, ajoyib videorolik bo'ladi. Bir daqiqasini ham o'tkazmasdan ko'ring. Yoqsa bitta like, bitta chiroyli kommentariya bilan bizni poddashga qilishni unutmang. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz esa obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmachasini yoqib qo'yishni unutmang. Do'stlar, ajoyib videorolik, bitta like, bitta chiroyli kommentariya bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Qani boshlaymiz, ko'p gapiro vaqtingizni olish niyatim yo'q do'stlar. Qani ketdik. Do'stlar, bitta like'ni bosib videoni boshlagan har bir obunachimizga alohida rahmat. Birinchi sotiladigan traktorni tanishtirib o'tsak, endi bugungi videorolikda aynan mana shu qismda ko'p traktorni egalari narxini aytishni xohlamadi. Chunki o'sha faqat el qatori sotaman, telefon qilsin, telefon raqam bergan. Xullas, birinchi T40 Urganchda ekan. Holati yaxshi, bolalarning holati sustenasi yaxshi, komplekt tirkamasi, tilichkasi ham bor birgalikda ko'rishingiz mumkin. Narxlari kelishtirib beriladi. Faqat realni oladiganlar qo'ng'iroq qilsin. Shuning uchun ham narxlarni bugun aytmadi hech kim. O'sha shu el qatori hech kimdan qimmat arzon sotmaymiz. Kelishib sotamiz deyapti. Ekranda egalarning telefon raqami, aloqaga chiqib savdolashib ko'ring. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan kombayn KES 2366 markali kombayn. Hozirda Jizzax shahrida ekan. Ko'rishingiz mumkin, sustenasi ajoyib holatda. Xo'p, ishga tayyor debdi, o'rimga tayyor, faqat olib ishlatish kerak ekan. Ko'rishingiz mumkin, naqadu holatda. Jizzaxda aytib o'tdik, narxlari kelishtirib beriladi, realni olgan xaridorlar kerak. Ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqsa, narxlarni bemalol kelishtirib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi traktor T28, holati sustenasi juda ham yaxshi. Balonlarning ham holati yaxshi ekan, ko'rib o'zingiz baho berishingiz mumkin. Ajoyib sustenada. Xo'p, T28 motor korobkalari yaxshi holatda, deylik, ortiqcha pul xarajati yo'q. Hozirda Gurlan tumanida ekan ushbu traktor. Narxlarni yana kelishtirib olishingiz mumkin. Ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqing, savdolashib oling. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Pritsep, ya'ni telichkani o'zini so'raganlar uchun do'stlar, Payariq tumanida ekan ushbu telichka, sustenasi juda ham yaxshi. Ko'rishingiz mumkin, umuman kamchiligi yo'q. Olib faqat buni ishlatish kerak. Yangi holatda desa ham bo'ladi, remonti bo'lgan buni. Xo'p. Narxini kelishtirib sotiladi. Ekranda egalarining telefon raqamini qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqasizlar, narxlarini kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Navbatdagi traktorimiz MTZ 80. Holat sustenasi juda ham yaxshi holatda, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlarning ham holati yaxshi. Motor korobkalarida xarajati yo'q deyilgan, naqadu holatda. Xo'p, hozirda Buxoro viloyatida ekan ushbu traktor, siroshni sotiladi. Pul zarurligi uchun sotilmoqda, variantga iloji yo'q deyilibdi, faqat naqd pulga. Do'stlar, ko'ringlar, ajoyib sustenada narxlari el qatori kelishtirib sotiladi. Realni oladiganlar qo'ng'iroq qilinish iltimos qilingan bunda ham. Ekranda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqing, narxini kelishtirib oling. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Belarusiyada ishlab chiqarilgan, Belarus traktorlariga moslashtirilgan chezel deyilibdi. Shu bilan birgalikda tirkama, ya'ni telichka ikkalasi bor, sotiladi siroshni deyilib aytilmoqda. Bu ham hozirda ikkalasi Buxoro viloyatida ekan. Pul zarur, siroshni sotamiz deyilgan. Realni oladigan xaridorlar kerak. Marhamat do'stlar, ko'ringlar, ekranda egalarining telefon raqamlari bo'ladi. Narxini kelishtirib savdolashib olishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan qishloq xo'jaligi o'sha tanasi qurilmasi Pulik. MTZ traktorlar uchun Pulik sotiladi. Xo'p, bu nechi korpus? 4 korpusli yoki 3 korpusli Pulik? Hozirda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida ekan. Sirochni sotamiz deyilgan, narxlari kelishilgan holda albatta ko'rishingiz mumkin. Sustenasi yaxshi, ishlab turibdi. Faqat olib buni ishlatish kerak. Endi narxini to'liq aytmagan egasi kelishamiz deyilgan, telefon qilsanglar kelishib olaverasizlar. Ya'ni oladiganlar qo'ng'iroq qilish iltimos qilingan. Ekranda mana chap tomonda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqing, narxini kelishtirib oling.
Давом этамиз, дуслар. Навбатдаги комплект тракторимиз T28 тележкаси билан биргаликда кўплаб мана шундай бирдан эккаласини олишни хоҳладик. Комплект. Хўп, ушбу тракторларни состояниси нахаду ҳолатда, тележкаси ҳам балонларни яхши, тракторни ҳам балонлари яхши, мотор коробкалари яхши ҳолатда. Ушбу трактор комплект Шовот туманида экан ҳозирда. Реально оладиган харидорлар керак. Срочно сотилмоқда, нархлари яна келиштириб берилади. Дўстлар, қизиқадиганлар учун марҳамат, экранда эгаларининг телефон рақами, нархини келиштириб сотилади. Пул зарарлар учун сотилмоқда. Нархлари келиштириб берилади. Қўнгироқ қилинг, савдолашиб сотиб олинг. Давом этамиз, навбатдаги ажойиб қишлоқ хўжалиги техникаси XTZ. Бу нечидир марка, маркаси тўлиқ ёзилмаган, ўзингиз энди тушунадиганлар тушуниб олаверади. Ҳозир тўлиқ маълумотни қолдирмаган. Худди мана шундай сиз кўриб турган техника сотилади. Ҳозирда Амударьё туманида экан. Мотор, коробкалар яхши ҳолатда, ишга тайёр, ишлатиш керак деилган фақатгина. Балонларнинг ҳам ҳолати, состояниеси яхши экан. Нархи буни ҳам айтилмаган, келишамиз. Фақат реально оладиганлар телефон қилсин деилган. Экранда мана эгаларининг телефон рақамини қолдирамиз. Клиентлар бўлса, алоқага чиқинг, савдолашиб кўринг. Марҳамат. Навбатдаги яна битта тракторимиз T28 нахаду ҳолатда, яқиндагина ремонт қилиб чиққан, документлари бор деилибди. Мотор коробкаларда харажати йўқ, мой йемайди умуман, яхши ҳолатда хулласам, олиб фуру фақат ишлатиш керак. Буни комплектда ҳеч нарсаси йўқ, фақат ўша тракторнинг ўзи мана шу кўринишда кўрдинглар, ажойиб состояниеда. Нархлари ҳам келиштириб сотилади. Ажойиб состояниедаги трактор. Экранда чап томонингизда эгаларининг телефон рақами, алоқага чиқинг, нархини келиштириб олинг. Марҳамат, дўстлар. Навбатдаги сотиладиган тракторимиз Belarus MTZ-80. Ажойиб состояниеда кўринглар, ҳозирда Жиззах вилоятида экан. Мотор коробкалари соз ҳолатда деилибди, харажатлари йўқ, балонларнинг состояниеси ҳам яхши. Буни фақат олиб ҳайдаш керак экан-да, дўстлар. Эгалари томонидан срочно сотилади. Ишлаб турган техника пул кераклиги учун сотмоқдамиз деб айтмоқда эгаси. Нархларни келиштириб олишингиз мумкин. Экранда марҳамат, эгалари телефон рақами. Нархини келиштириб олишингиз мумкин. Марҳамат, дўстлар, кўринглар, алоқага чиқинг, савдолашиб кўринг.